Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Mana navbatdagi ishimizni video обзор ini qilyapmiz. Bu ishimiz 320 ga aytyapsan, bunimiz ham 320 ga 220. Mana hamma yog'ini ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa behijolatli ish. Mana hamma yog'i. Reykalariga keladigan bo'lsak, полный сосна da bo'lgan. Orqalari ham o'zini materiali, mana hozir ko'rsataman nari tomonni. Gapirishimizda kamchiliklar bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, bloger emasmiz, qo'ldan kelgancha o'zimiz ishlarni video обзор ini qo'yib boramiz, xudo xohlasa. Stollari ham chiroyli holatda, mana pampas пружина, xudo xohlasa 22 плотность da bo'lgan. 3-4 yil garantiyasi bilan beramiz. Buni puliga keladigan bo'lsak, ho'p, 4 800 000 qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка bepul. Qolgan boshqa, masalan, Buxoro, Samarqand, Toshkent, hamma joylarga доставка miz bor, faqat o'rtada qilib anaqa qilamiz, доставка sini pulini o'rtada qilib chiqarib. Xudo xohlasa buni ham garantiyasi bor, 4-5 yillik garantiyasi bilan beramiz. Cho'kib qolsa, sinsa, bekorga o'nglab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Заказ lar bo'lsa, aytaverasizlar, xudo xohlasa xohlagan размер da qilib beraveramiz.